Nima sababdan Kalta minor oxirigacha qurilmagan? Kalta minor Xivadagi Ichon qal'aning eng mashhur ramzlaridan biridir. U 1852-1855 yillarda Muhammad Aminxon buyrug'i bilan qurilgan. Reja bo'yicha minoraning balandligi 70-80 metr bo'lishi kerak edi. Bu uni islom olamidagi eng baland minoraga aylantirishi lozim bo'lgan. Hozirgi balandligi esa 29 metr bo'lib, qurilishi chala qolgani uchun Kalta minor deb ataladi. Uning o'ziga xosligi shundaki, poydevoridan uchigacha butunlay sirlangan, koshin bilan qoplangan. O'rta Osiyoda bunday bezatilgan boshli minora yo'q. Poydevorining diametri 14 metrdan ortiq bo'lib, juda mustahkam qurilgan. Afsonalarga ko'ra, Xiva xoni shaharda ulkan va nihoyatda baland minora qurilishini buyuradi va uning tepasidan Buxoroi azim ko'rinib tursin deya farmon beradi. Bu xabar Buxoroga yetib borgach, Buxoro amiri minora ustasi bilan yashirincha kelishib, Xivadagidek minora qurishni rejalaydi va buning evaziga katta boylik va'da qiladi. Bundan xabar topgan Xiva xoni esa g'azablanib, minora bitgach ustani minoradan tashlashni buyuradi. Chunki u bunday noyob inshootning boshqa joyda takrorlanishini istamas edi. Bu xatarli reja haqida pastda ishlayotgan ustalar katta ustaga yashirincha xabar yetkazishadi. Shunda u bahona qilib kerakli anjomlarni so'raydi va o'ziga qanot yasab uchib ketgan yoki arqon yordamida pastga tushib qochib ketgan degan turli afsonalar mavjud. Aslida qurilishning to'xtab qolishiga 1855 yilda Muhammad Aminxonning Saraxs yaqinidagi jangda halok bo'lgani sabab bo'lgan. Shundan so'ng qurilish tugallanmay qolgan. Agar Kalta minor rejalashtirilgan balandlikka yetkazilganida, u bugungi kunda dunyodagi eng baland g'ishtli minora bo'lishi mumkin edi.